Madordor Sardor polvondan aka yetmay tushdi. Boriga harakatlantirasiz, qani mahkam. Qani, qani mahkam, qani oxirigacha yana Sardor polvon mahkam. Polvonlarni bersin. Ana bir tona bilan borasiz. 1 gram 200 ming so'm bilan qaytasizlar ko'pkarimizning 10 marra solimlari. Bekzod polvon, bir kelib ket. Bulung'ur Bekzod polvon. Qani, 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 Sardor polvon omon bo'lsin. Qani 9-marra yuqorisiga 500 ming so'mga Sardor polvon omon bo'lsin. Bulung'ur g'alaba Vahob Hojibomizning mashhur Rembo motori bilan omon bo'lsin. 500 ming so'm bering. Qani 500 ming so'mga Sardor polvon. Vahob Hojibomiz g'alaba. Vahob Hojibomiz mashg'ulotboz Vahob Hojibomizning Rembo motori bilan 500 ming so'mga Sardor polvonimiz tashladi. Qani, qani, qani yigitlar, bir tona bilan borasiz. Qani, 1 gram 200 ming so'm bilan qaytasiz. Shaxmat qilingan marralar. Qani tona bilan borasiz. Qani angusli tanalardan olasizlar, порода tanalardan olasiz. Eshon bobomizni tanalardan olasizlar yigitlar. Odilshon, Oybek, Sirojxon Eshon bobo harakat. Kadir polvon. Kadir! Ana qani mahkam. Ana qani mahkam. Qaytarma maydonga, qaytarma. Ana. Qochaq qoldi. Maydonga qaytaringlar yigitlar, maydonga qaytar. Maydonga qaytaringlar yigitlar. Shivohlar omon bo'lsin, 200 dollar solib kelgan. Bo'ldimi, qutuldikmi aka, o'tinga qirga chiqib qo'y. Ana qani qani mahkam bo'ling, qani To'ra polvonda ketdi. Ana 500 500 ming so'm ishni ketib qolib, 500 qaytarib bering. 1 million berib beryapti sizga boya solim. Olib kel, olib kel, olib kel, ber. Ana bir tona. Bir tona bilan borasiz. Abdullaxon Eshonbobo bering. Bering u kishiga. Samonda ochamiz yigitlar, samonda ochamiz. Piyodalar chekinamiz. O'zi ko'rdilaring qanday ruxsat qiyinchilik bilan olib sizlar uchun qildik. Chekinamiz. Kim ota-onasini mahkam hurmat qilsa, 5 qadam mardlarcha orqaga qadam tashlaydi. O'tamiz tezlashtirib. Qani. Qani, qani qilama 200 ko'tarildi, qani mahkam bo'ling, qani mahkam. Qani oxirigacha mahkam, mahkam, mahkam. Ular bersin. Toyir polvon. Ana navbatdagi 11-marra. 1 gram 200 ming so'm bilan borasiz. 50 dollar bilan qaytasizlar. Toyir polvon Samarqand Jonboy Qorobchi, buyuk bobomiz o'g'illari omon bo'lsin. Toyir polvon 1 gram 200 bering Toyir polvonga. Hamjabbar akamizning Qora Merlin nomozori bilan Toyir polvon omon bo'lsin. Pastki marramizga tonaga To'ra polvon. Tonani chekini bering. To'ra polvon omon bo'lsin. Ana Ikromxon Eshon bobomizning qirol namozlari bilan To'ra polvon omon bo'lsin bir tonaga. To'ra polvonimiz ajlar omonlarni bersin. Ikromxon Eshon bobo Hoji bobomiz omon bo'lsin. Mo'minxon Amerika Mo'minxon Eshon bobomiz dadalar omon bo'lsinlar. Qirol namozlari bilan 10-marra pasiga bir tonaga To'ra polvonimiz ajlar omonlarni bersin. Ana. Bir gilam 200 ming so'm bilan borasiz, 50 dollar bilan qaytasizlar, yigitlar. Valyuta 50 dollar bilan qaytasizlar, yigitlar. Samonni ochamiz. Ochinglar, yigitlar, samonni ochamiz. Qani, qani, qani. Qani keldi, qani mahkam bo'ling. Qani, qani mahkam, mahkam bo'lasiz. Qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Hisoblar bersin. Bir sarka bilan borasiz, bir gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Qani. Omon bo'lsin Sulton Murod polvon, bir gilam 200 ming so'mga Bulung'ur Cho'yan tepa. Akmal polvonning otlari bilan omon bo'lsin Sulton Murod polvon, bir gilam 200 ming so'mga tashladi, bersa 50 dollarga. 50 dollarga Diyor polvon omon bo'lsin, Baxmal Muzbel. Omon bo'lsin Abdurahim aka Soliyev Namiras Husnullo o'g'li. Faqat 50 dollar tashlayapsan sen. Bugun 50 dollar bo'lding. Omon bo'lsin. Bir bor kelsin ishim bor, almashtiramiz. Ana, Mo'min bobomiz o'g'illar Zafar aka, Zavtxoz akalarimizning Jentira nomlari bilan Diyor polvon omon bo'lsin. Ahmal Muzbel, Diyor polvon, Ahmal Mirzesi, Mo'min bobomiz o'g'illari Zavtxoz aka, Zafar akalarning Jentira nomlari bilan 50 dollarga 11 marra yuqorisiga tashladi, bersin. Ana qana 12 marra bir sarga bilan borasiz. Bir sarga bilan borasiz, bir gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Qani chopinglar, yigitlar. Ko'pkarimizning 12 marrasi davom etmoqda, do'stlar. Ana chop polvon, ana solimlarimiz ko'p hali. Moziylardan sado bergan to'lqin to'lqin tog'dir bu Temurbek Temur Malikning oxiri To'marisning surog'i Qamchiroqning giyohidir Belni bog'lar chog'idir bu. O'ting, ey nariga o'ting. O'ting, tez o'ting. Xalat qo'ying bu yerga. Ye. Qani, qani, bir sarka bilan borasiz. Ana, bir gilam 200 ming so'm bilan qaytasizlar, yigitlar. Yo'q, yo'q, takaga umuman teginman. Ko'pkani tugatamiz, beramiz. Teginman takaga. Ana, oxirida beramiz. Kimga taqdir qilgan beriladi o'sha. Mana chopinglar. Chopinglar, harakat qilinglar, yigitlar. Qo'sh-qo'sh qilib beramizmi? Qo'shamizmi, ey? Keldi, keldi, keldi. Pastga chopish kerak hali. Ana, qani, qani, mahkam, mahkam. Ana mahkam, kelgandan keyin chop bersa takani almashtirib olamiz. Chopmang, chopmang deb almashadi. Ana Shahzod polvon omon bo'lsin. Bir gilam 200 ming so'm berasizlar Shahzod polvon. Ana Ana Baxtiyor aka Ibragimovning okean nomlari bilan bir gilam 200 ming so'mga Shahzod polvon Baxmal. Baxtiyor aka Ibragimovning okean nomlari bilan eski marramizga Sherali polvon omon bo'lsin. Yo'q, takani somondan tashlaymiz. Tashlangmi somondan? Ana chopinglar, yigitlar, 13-marra. Bir gilam bilan borasiz. Ana bir gilam. ham 200 ming so'm bilan borasiz. Bir tona bilan qaytasizlar, yigitlar. Chop, polvon. Sherali polvon omon bo'lsin. Sherali polvon bir sarkaga, sarkani shekil berdingizmi? Taqdim etadi. Ana, aslida bergan akalari Sadriddin ham Abdikirding biroq nomzodlari bilan, Sadriddin Abdikirding biroq nomzodlari bilan Sherali polvon omon bo'lsin. Farruh shofirlar omon bo'lsin. Farruh shofirdan 100 ming so'm solim kelomonlarni bersin. Farruh shofirdan 100 ming so'm solim kelomonlarni bersin. Ana! Ko'tar, polvon! Ana, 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 bir gilam 200. Ko'tar, polvon! Ko'tar, ko'tar, Alloh o'zi bersin, ko'tar endi. Ha, polvon, Alloh o'zi bersin, ko'tar. Qani, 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 qani. Qani, ko'tar endi. Ana, Bekzod polvon, qani, harakat qiling, Bekzod polvon. Qani, qani. Moqina.net taqdim etadi. Ko'tar, polvon. Ha, ko'tar. Qani, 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 qani. Bir gram 200. Bir gram 200 ming so'm bilan borasiz. Ana, bir gram 200 ming so'm bilan borasiz. Ana, bir tona bilan qaytasiz. Farruda tanalardan olasiz, Eshon bobomizning tanalardan olasizlar, yigitlar, sigir bo'ladigan. Ana, sigir bo'ladigan tanalardan olasizlar, yigitlar. Oting bo'lsin, bo'lsin, Jiyron boshqa urug' bo'lsin, urug' bo'lsin. Oting Ko'tar endi, ko'tar. Jiyron boshqa urug' bo'lsin, urug' bo'lsin. Ming so'm solim keldi, qani, tonani ustiga 100 ming so'm, bir tona 100. Qaytish qo'sh gilam 500 ming so'm, yarim million so'm bo'ldi. Ana, ko'taravermasang, Eshon bobamiz ko'tarib beradi, ey polvon. Qani, qani, qani. Bir tona bilan borasiz. Bir tona 100 ming so'm bilan borasiz. Qo'sh gilam yarim million so'm, 500 ming so'm bilan qaytasizlar, yigitlar. Ana, Sardor polvon mahkam bu. Ana, Sardor polvon dandaga yerga tushdi. Ana, tona 100. Eski marramizga tona. Mana katta elimizga Husanxon Eshon bobomiz bir necha yildan buyon yig'inib katta ko'plar qo'yib. Nodir polvon, mahkam bo'ling. Ana, Nodir polvonda ketdi pastki marramiz, qani, mahkam bo'ling oxirigacha, Nodir polvon. Uzun buloqlar divanni polvon omon bo'lsin. Nodir polvonimizga taka. Yigitcha, qori yigitchalardan bo'lsa, ilohim, ko'tar bu qo'lingni ham, omon bo'lsin. Ana, Eshon bobomiz. Ana, uylanish to'ylarida ham Xudo xohlasa barchamiz nasib qilaylik. Ana, bir toy yarim million so'm bilan borasiz. Qo'sh gilam 500 ming so'm, yarim million so'm bilan qaytasizlar, yigitlar. Ana qani bir tona 500. Qo'shgilam 500. Ana pastki marramiz yarashmasa yetib bordi. Qo'shgilam 500 ming so'm bilan qaydasiz. Omon bo'lsin. To'ra polvon, To'rabek polvon, yana To'ra. Maydon egalari Bulung'ur Qorov tepani polvon omon bo'lsin. Tona 500 bering. Ana To'ra polvon omon bo'lsin. Ana To'rabek polvon. Ana g'alabadan Faxriddin aka botir otlari bilan, Faxriddin aka botir otlari bilan bir tona 500 ming so'mga To'rabek polvon, bitta qarsaklar bormi? Yana To'ra. Omon bo'lsin maydon egalaridan. Ikramxon Eshon bobomizni polvon omon bo'lsin. Ana tanang cheki ichida To'ra polvon, pulni ichida tanang cheki. Ana qani qo'shgilam 0,5 million so'm. 500 ming so'm. Ana yuqoriga harakatlantiraverasizlar yigitlar. Ana qani keldi, qani mahkam bo'ling. Ana qani ana oxirigacha mahkam bo'lasiz. Qani chiroyli kelyapsan, qani reklama, qani mahkam, oxirigacha mahkam ularni bersan. Ana navbatdagi marra. Ana 1 kilo 200 ming so'm bilan borasiz. Ana gijinglagan to'y bilan qaydasizlar yigitlar. To'y! 1993-yil Davronxon Eshon bobomizni do'stlar nomidan to'y. Ana Alisher polvon omon bo'lsin. Alisher polvon omon bo'lsin. Bering. Qo'shgilam 500 ming so'm. Alisher polvon omon bo'lsin. Ana Bahmol Tong'ator Umrzo aka Ergashevning Zalotoy nomzodlari bilan, Umrzo aka Ergashevning Zalotoy nomzodlari bilan Alisher polvon omon bo'lsin. Qo'shgilam do'stlar, qo'shgilam 500 ming so'mga tashlamoqlarni bersin. Ana 1 kilam 200, 1 kilam 200 ming so'm bilan borasiz. Gijinglagan jivoy to'y. Ana Davronxon Eshon bobomizni yaqin do'stlar nomidan qora bayir ot bo'ladigan to'y. Ana qani. Ana qani 1 kilam 200. 1 kilam 200 ming so'm. Ana 93lar. Ana to'yni ustiga 100 ming so'm Bobur boydan kelomon bo'lsin. Bir to'y 100 ming so'm bo'ldi. Ana 1 kilam 200. 1 kilam 200 ming so'm bilan borasiz. Gejinglagan to'y bilan qaydasiz. Ana bir tona 500 ming so'mga To'ra polvon omon bo'lsin. Bulung'ur arabidan Faxriddin aka Boboldirning Oysin nomzodlari bilan bir tona 500 ming so'mga To'ra polvonimiz sharobatlarni bersin. Ana qani 15-marramiz. 1 kilam 200. 1 kilam 200 ming so'm bilan borasiz. Ana Shohrux polvon omon bo'lsin. Aslida Nurmatovning 005, Asl Begmatovning 005 nomzodlari bilan 1 kilam 200 berasizlar. Gulchambar, Ollarol Gulchambar Jorbuloq Shohrux polvon omon bo'lsin. 1 kilam 200 beringlar. Ana Shohrux polvon omon bo'lsin. Nomidan 500 ming so'm solimga omon bo'lsinlar. Erkin aka Bo'ronov nomidan Tong'ator 500 ming so'm solimga omonlarni bersin. Ha. Keldi toy. Ana Alijon nomidan 2000 rubl keldi bersin. Qani keldi, qani mahkam bo'ling. Och samonda. Ana qani keldi, qani mahkam. Pastga engaydi. Berasiz, o'rgatmang, bilamiz. Biz qovun qarol bo'lib yurganimiz yo'q 5 yildan beri. Pastga haydaysiz. 500 200 mi? Ana 2000 rubl bilan borasiz. Bir toy, bir gilam 800 ming so'm, 900 ming so'm bilan qaytasizlar. Pastga qaytasizlar, yigitlar. Mana Alijon nomidan solim 2000 rubl bilan borasiz. Bir toy, bir gilam 900 ming so'm bilan qaytasizlar, yigitlar. 1 million qila olmaymizmi haqiqatdan ham, ey? Ozgina qolib turibdi 1 million bo'lishga. Vahob hoji bobomizni o'g'illari Ulfat Amerika, Farruh Amerikalar nomidan yana 100 xona, bir toy, bir gilam 1 million so'm bo'ldi. Qani, qani, qani. 2000 rubl bilan borasiz. Qani, bir toy, bir gilam 1 million so'm bilan qaytasizlar. Qo'ying chiroyli muzikalardan. O'tamiz endi, piyodalar, ey piyodalar. O'ting, o'ting piyoda. O'tamiz. Connect. Dunyoda jiyronlik ot yo'q edi, kirgan dalalarda o'zgaga yo'q zabidi jiyron. Qani, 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 keldi, qani boy, keyin bo'ling. Qani to'y! Qani boy, kim? Ey, chopinglar yuqoriga, chopaveringlar. Masofamiz ancha uzoq. Muxlislar. Qani, e'tiroz bildirmaysizlar, muxlislar, yuqoriga, yuqoriga harakatlantiraverasizlar. Bir to'y, bir gilam, 1 million 300. Yuqoriga, yuqoriga harakatlantiraverasiz. Ana, qani. Masofa yaqinroq bo'lganda pastga yurgizib berardim. E'tiroz bo'lmasin, muxlislar, otbozlar, polvonlar, maylimi? Ana. Ana yuqoriga gijinglagan to'y, bir gilam. Ana 1 million 300. Hisonxon Eshon bobomizning ko'pkarisi davom etmoqda, do'stlar. Ana. Qani, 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 ko'tarildi, qani Mahkam bu. Qani Mahkam, qani Mahkam, oxirigacha Mahkam bu. Qani Mahkam! Bolam bo'lsin. To'rabek bobo navbatdagi marra. Ikkita gilam 400 ming so'm bilan borasiz. Ikkita sarka 400 ming so'm bilan qaytasiz. Amon bo'lsin, sog' bo'lsin To'ra polvon Ikromxon hoji bobomizning yangi tampon avlodlariga nasib qildi. Bitta narsanglar bormi? Bering, toyni chekini bering. 1 million 300 bir gilamni bering. Tabriklaymiz Ikromxon Eshon bobo, Mo'minxon Eshon bobo, tabriklaymiz, To'ra polvon tabriklaymiz. Omon bo'lsinlar. Pastki marramizga qo'shimcha marraga 2000 rubl Nodir polvonga bering. Nodir polvon qo'shimcha marraga, Nodir polvon omon bo'lsin. 2000 rublni bering Nodirga. Ana Samarqand Doyloq payshanba Siyob Sharof hoji bobomizning yangi tron nomozlari bilan 2000 rublga Nodir polvon omon bo'lsin. Uzun buloqlar Nodir polvonimiz. Ana Sharof hoji bobomizning Navro'zjonni dadalari. Sharof hoji bobomizning yangi tron nomozlari bilan 2000 rublga Nodir polvon tashlamalar bersin yuqoriga. To'ra polvon omon bo'lsin, To'rabek polvon. Ana Mo'minxon Eshon bobomiz, Mo'minxon Amerikaning dadalari. Ana Ikromxon Eshon bobomiz, hoji bobomizning yangi tampon nomozlari bilan bir to'y, bir gilam 1 million 300 ming so'mga tashlamalarni bersin. Ana oxiridan oldingi marra ekan. Ana oxiridan oldingi marra. Qo'sh gilam 400 ming so'm bilan borasiz. Qo'sh sarka 400 ming so'm bilan qaytasiz. Ana chopinglar yigitlar, barchalaringga Alloh quvvat bersin. Ana oxiridan oldingi marra. Oxiri marra bitta tuzaygin chiroyli. Abdullaxon Eshonboy qayerdasiz? Ana qani, qo'sh gilam 400. Aytmurat TV. Qo'sh gilam 400 ming so'm bilan borasiz. Qani, qo'sh sarka 400 ming so'm bilan qaytasiz. Oxirgi marracha ko'rsatamiz, xira bo'lib qolsa uzr akalar. Qani, qani, qo'sh gilam 400. Qo'sh sarka 400. Oxiridan oldingi marra solimlari. Akamiz omon bo'lsin Qoroltepa. Sizni qadrdon akamiz Ravshan akamiz o'g'illari Og'abek polvon. Ana qo'sh gilam 400 ming so'mga. Yosh umidli polvon Ravshan polvon o'g'li Og'abek polvon ot. Obid akaning Cho'ltepa mo'g'ola. Ana saroy Obid akamizning drakon nomlari bilan Og'abek polvon bitta qarsanglar bormi? Yosh umidli polvonimiz maydon egalaridan. Kelgandan keyin oxirida e'lon qilamiz yigitlar. 100 ming so'm solim kilometlarni bersin. Pirimqul Hasanovdan 200 ming so'm solim kilometlarni bersin. Qani, qani, qo'sh sarka 400. Qo'sh sarka 400 chopilmoqda yuqoriga. Oldingizmi? Ana keldi, qani kim bo'ling? Ana qani, qani kim? Ana taka yerda. Ana Yaxshi ko'rinyaptimi akalar? Ana bundan oldingi marralarimizga Og'abek polvon saroydan Obid akamizning otlari bilan Og'abek polvon bundan oldingi marralarimizdan sharofatlar bersin. Ana keldi. Ana qani kim bu? Ana qani, qani. Chopinglar yigitlar, chop. Ana oxir pastga chopasizlar. Ana bir tona bir gilam bilan borasiz. Bir avtomobil, qo'sh gilam. Ana 1 million so'm bilan qaytasizlar oxir. Ana Alisher raisning ko'k bo'ri nomzodlari bilan Sherali polvon. Ana qo'shlarga 400 berasiz Sherali polvon, Alisher akalarning ko'k bo'ri nomzodlari bilan Sherali polvon. Siroj polvon omon bo'lsin. Ana qani bir tona pastga engaytasiz polvon. Pastga engaytasiz, bir tona bir gilam bilan borasiz. Bir avtomashina, avtomobil. Ana qo'sh gilam 1 million so'm bo'ldi oxir. Qorong'i bo'lib ketdi akalar, qorong'i. Qani, qani, qani kim? Kimga nasib qiladi? Jamol bobo, harakat qil, muxlislaring kutyapti. Bil. Qani, qani, qani. Nodirda ketdi, Nodir. Ana Sherboyevlar, Anorovlar, Qodirovlar nomidan avtomobil omon bo'lsin. Ana Trendagi Jigulidan olasiz. Ana avtomobil qo'shgilan 1 million so'm. Ana Duvonbek taka bilan birga qaytasiz. Ana bir avtomashina, avtomobil. Ana qo'shgilan 1 million so'm bilan qaytasizlar. Qo'ying endi, Jamolni o'sha uchirib berdik. Ana keladi o'zi Jamol. Ko'ramdim, to'yda bitta o'ynab, ayyalanib qo'ying bitta. Qo'ying bitta sho'xidan, bitta qo'ying, Eshonbog'da to'yda o'ynaydiganlar bor ekan. Qo'ying bitta sho'xidan. Ey, cho'g'atlar qarama, cho'g'atlar. Sardor qo'yinglar. Avval olt qishloq omon bo'lsin. Bir tona bir gilamni bering, tonani ham bera, ot. Ana Alloh Alloh Boboyev Azamjon Asliddinov Erkatoy domlalar bilan oxirining ba'ziga Muhammadjon polvonimiz bir tona bir gilam berishlar bersin. Bilamiz olt qishloq, Alloh Alloh olt qishloq omon bo'lsin. Chekmas shturish boring berar. Shturish boring berar chekimiz. Ana qani qani oxir. Ana kim qahramon? Qaysi otboz xursand bo'ladi? Ana ko'tar endi polvon. Ana ko'tar polvon. Ana keldi, qani kim, kim? Qani kim? Ular bersin. Taka joyida qoladi. Taka joyida qoladi. Qani Ulash aka Duvonbegi. Biz Duvonbegi bilan to'xtab turing. Qani hisobmi? Hisob! Ular bersin. Ana bugungi to'yimizning mutlaq g'olibi Alisher polvon Tong'otar Umrzoq Ergashevning zalatoy namotlari bilan Alisher polvonga nasib qildi ekan. Ana Abdulaziz polvon ko'tarib berdi bugungi to'yimizning mutlaq g'olibi, bitta narsalar bormi? Omon bo'lsin Alisher polvon. Alisher polvonga nasib qildi, Umrzoq Ergashevning zalatoy namotiga nasib qildi. Endi bitta duo qilib bering Eshonboy. Azizlar, hammalaringizga katta rahmat. Hamma yaxshi kayfiyat ko'plarni tomosha qilib oxiriga yetkazdi. Mana bitta duo qilib qo'yamiz. Hammalar sog' salomat manzil makonlarga yetib olinglar. Hammalarga shunday bir to'ylar nasib etsin. Hamma xonadoniga tinchlik, xotirjam, ofiyatlik ziyoda aylasin. Barcha yaxshilik Alloh ziyoda bersin. Mana to'yda xizmat qilgan barcha ukalarimizga, barcha bo'lib muxlislarimizga, barcha xalqimizga katta rahmat aytamiz. Barchani xonadonida katta to'ylar bo'lsin. Barchaning yaxshiliklarga sherik bo'lib yurishimizga barchalarimiz nasib bo'lsin. Barchaga oq yo'l, sog' salomat yetib olinglar. Allohu akbar.